Jigarlar, Toshkent shahar Mirobod tumanidan 20 ming dollarga ham xonadon sotib olsanglar bo'ladi. Eng qizig'i, mobodoga kelib, uylarimizni ko'rib, bitta uyimizni yoqtirib, baraka qiladigan bo'lsanglar, рассрочка xizmatlari ham mavjud. Hozir sizlarga birin-ketin hammasidan tushuntirib beraman. Toshkent shahari Mirobod tumanidan bir xonali uylarimiz 20 ming dollardan berib yuborilyapti. Videoni oxirigacha ko'rib, layk bosib qo'yishni unutmanglar. Jigarlar, qop-qora asfalt bo'lgan, bitta chiroylikkina дом lar qurib qo'yilgan. Kelasiz, ko'rasiz. Yoqqandan keyin bitta закладка berib, baraka qilib ketaversanglar bo'ladi. 3 etajdan qurilgan, yaxshi, zo'r joyda joylashyapti, jigarlar. Mahallasini chiroyli qilib qo'yilgan, mashinalar bemalol kirib chiqadi, jigarlar. Umuman muammogarchilik yo'q. И eng qiziq, har bitta kvartiraga televizori, konditsioneri, холодильник lar, remontlari, тёплый пол i, pardalargacha qilib berilar ekan, jigarlar. 13, 16, 20, 22, 24 kvadratli uylarimizni qopti hozirgi paytda. 13 kvadratli uyimiz 20 ming dollar ekan. Qanaqa bo'ladi uni holati deb qiziq qolgan bo'lsanglar, hozir kirib birin-ketin ko'rsatib beramiz. Ориентир keladigan bo'lsak, Fayzobod ГАИ tarafda bo'lyapti, jigarlar. Tekshirib olsanglar bo'ladi. 24 ga qo'riqlash xizmatlari bor. Aeroport, mana samolyot uchib ketishlar yonimizda o'tiribdi, jigarlar. Bemalol kelib ko'rib ketsanglar bo'ladi. Ketdik, ko'rib chiqamiz ichkarini. Qani, jigarlar, uyimizga xush kelibsizlar. Eshikdan shundoq kirib kelganimizda oyoq kiyimlarni yechib, mana shu прихожка tashlab ketaverasiz, kiyimlarni osib turib, kirganimizda bu yoq tarafiga санузел lar tushyapti. Компактный qilingan, hamma shart-sharoitlar qilib qo'yilgan. Oshxonamizdan bu yoq tarafida esa санузел larni ko'rib turibsiz, jigarlar. Tayyor holatda mebellarigacha qilib qo'yilgan, mebel texnikalar bilan kirasiz, kiyim kechani olib turib maza qilib yashaysiz. Divan, televizorlar, shkaflar qilib qo'yilgan. Bu divan ham transformer. Ya'ni ertalab divan yopib qo'yasizlar, kechasi bunday ochsanglar, bu kravat bo'ladi, jigarlar. Uyimiz hozir ikkinchi etajda joylashgan. 1500 dollardan bir kvadratga sotilyapti. Ориентир Resivi bo'lyapti, jigarlar. Mirobod tumanida joylashyapti. Kelasiz, pulni shitir sanaysiz, ustiga o'tib beradigan joylari bor. Bir kvadratdagi, xudo xohlasa, 1500 dan gaplashib tursangiz bo'ladi. Kelasiz, mazza qilib yashaysiz. Hammalar kutib qolamiz.